Obkeng soval, to'r 2-6. Tarkibida 85 gram litsiy xlorid bor bo'lgan 0,5 milliarli litsiy xlorid eritmasini hajmini hisoblang. Bu yerda berilayotgan ma'lumotlarni yozib olsak, demak, har doimgidek suv bo'lgan, unga qo'shilayotgan bo'lgan litsiy xlorid 85 gram qo'shilgan. Natijada hosil bo'lgan eritmamizni malyar konsentratsiyasi 0,5 bo'lgan va so'ralayotgan narsa hajm. Xo'p, bu yerda hajmni topish formulasi V barobar N eriganni bo'lishimiz kerak malyar konsentratsiyaga C M ga. Xo'p, bizda N eriganni topib olishimiz uchun gram bor. Gramdan molga o'tsak, 85 gram masalan shartida berilgan litsiy xloridni malyar massasi o'zi 42,5 keladi. Demak, 85 ni 42,5 ga bo'lib yuborsak, chiqadi 2 mol. 2 mol. Hop, 2 molni topdik. Endi yuqoridagi formulaga qo'ysak, bizda malyar konsentratsiya 0,5 kelgan. 0,5 molar. 2 ni 0,5 ga bo'ladigan bo'lsak, chiqadi 4 litr eritma.